14 yoshdasan. Og'ir temir zirh yelkangga ezadi. Yozgi jazirama quyoshda issiq tering ko'zingga oqadi. Tarqoq islom olamini yagona bayroq ostiga yig'ish g'oyasi miyangni egallaydi. Tunda uxlash mutlaqo imkonsizlashadi. Dushman suvsizlikdan qotadi. Otliqlaring quruq yerni gumburlatib, ularning charchagan saflarini shiddat bilan yorib o'tishadi. Jimgina tabassum qilasan. Ko'kragingdagi bo'g'ilish hissi nihoyat tarqaladi. Yelkangdagi yuk to'kilib tushgandek yengillik sezyapsan. Nasroniylarni o'ldirsang, qo'shining ulkan sharafga burkanadi. Lekin qon to'kish barcha insoniy qadriyatlaringni abadiy yo'q qiladi. O'rningdan turib qo'lingni ko'tarasan. Barchaga shahardan xavfsiz chiqib ketishga ruxsat berasan. G'olib kechirim ustun keladi. Akka qallasi yonida qirol Richard sening asirlaringni shafqatsizlarcha qatl qiladi. Bu sovuq xabar yuragingni yuladi. Uzuk o'rtasidan yorilib ketadi. Parchasida sening umid to'la ko'zlaringning loyqa aksi sinib namoyon bo'ladi. Barcha boylikni kambag'allarga tarqatib yuborganingni eslaysan. Yuzingga xotirjamlik va azaliy tinchlik tabassumi asta yoyiladi. Xazinang umuman bo'sh edi, ammo isming tarixda mangu qoldi. To'liq hayot hikoyasi bizning kanalda.